Nevada'ga bir narsa olmoqchi edim, ichimlik, yeydigan shokoladmi? Qanaqasidan olib beraman aka? To'rtta navaram bor. Mana doda, so'ragan narsalar. Nima bu? Hammasi bo'lib 65 ming so'm bo'ldi. Ozgina pulim kamroq ekan. Keyin olib kirsam bo'ladimi? Amaka, bizani ham to'g'ri tushuning. Biz ham kassa topshirishimiz kerak, xo'jayinga javobini berishimiz kerak. Bera olmayman amaka, uzr. Bolalaringni telefon qilib ko'raychi hozir. Alo. Ben magazinga kirdim. Navaramga narsa olmoqchi edim. Olardim ham pulim yetmay turibdi. Chunki ozgina plastimga pul tashlavarsang. Men sizga bank va'mani kechir yopishirarkansiz, demakki. Anakandan so'rang. Anaqsa tashib ketarman. Amaka, bizani ham to'g'ri tushuning, iltimos. Mani qo'limda bo'lganda jonni bajonidil berib yorgan bo'lardim. Mani qo'limda emas, amaka. Ota. To'g'ri aytsam, men yetimxonada qotib qolganman. Yoshligimdan shu ota mehriga zor o'sgan. Arzimagan pul ekan, o'zim bera olaman. Mana aka. Ey balam. Mani otam bo'ling. Men sizga o'g'illaringiz ko'rsatmagan baxtni ko'rsataman. Ishoning. Pul, uy, joy hammasi bilan ta'minlayman. Ota bo'ling, menga iltimos. Bolam, mana ikki o'g'lim bor. O'g'illarim yaxshi bo'lmasa ham, yomon bo'lsa ham, bar o'sha mening farzandlarim. Men ikki o'g'limdan voz kecha olmayman. Lekin sen uchinchi farzandim bo'lishi mumkin. Lekin men sen bilan ketolmayman. Mehringizdan yashnab yuraman. Mağrur kadem taşlat yürümen Dünyada en tabarruk insan Dedesiz yaş küremen